assalomu alaykum hammaga sizlarni o'z kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman sizlarga va'da berganimdek yaqinda ishxonam to'g'risida video bo'ladi bu videoni oldim syomka qilib oldim va e, montaj qilaman hozir ha montaj qilaman, to'g'ri eshitdingiz yaqinda hamma videolarim oже montaj qilish boshlayman programma ko'chirib oldim montaj qiladigan hozir shu montaj qiladigan programmani sizlarga ko'rsatmoqchi edim bu programmani ko'rsatishdan oldin noutbukimni ko'rsatmoqchiman sizlarga o'tgan videoda aytganman hozir bu notebook noutbuok ko'rsatishdan boshlaymiz Notebook msi firma фирма. корея седьмой to'qqizinchi поколение op top Модель. Модель. jf oltmish uch to'qqiz sk ko'rinishi shunaqa klaviaturalari eshitotganl qanaqa boshilayotganini shunaqa bosiladi и kamterni yoqamiz последний версия ikki ming yigirma birinchi yil одобри preмьер pro ikki ming yigirma programmani ochamiz одоби пример про ko'rib turganingizdek bu yoqda yangi proyектt соzзать qilasizlar и mana bu yerda ikkinchisida proyektni davom ettirasizlar kelib qolgan proyektlaringizni man bu yaqinda boshlagan proyektlaringiz mana bo'ladi hammasi bosib ustiga proyektga o'tasizlar bu programma shunaqa ishlaydi hali bu programmani man endi o'rganishni boshladim yaqinda programma haqida juda ko'p informatsiya manda yo'q youtubedan ko'rib o'rganyapman bu programmani mana mana bu joydan papka добавить qilinadi mana bu yerga video qanaqa video kerak bo'lsa hammasi shu yerga dobаviт qilib borib mana bu joyga ko'chirib o'tkaziladi video bundoq olib turib ko'chirib bu yoqga tashlaladi bu yerda montaj qilinadi mana bu yerda zvuk ovoz montaj qilinadi bu yerda поnос ikkita окошkada video ovoz video ovoz video qilinadi bu yerda ham bu yoqda ko'rib turganingizdek grafikani o'zgartirsa bo'ladi audio effekt qo'shib borsa bo'ladi svet qo'shsa bo'ladi rangli rangsiz qilib shunaqa обученияsi bor shu yerda o'zida обучения o'rgansa bo'ladi qanaqa ishlashni bu programmada shunaqa programmani yaqinda o'rganib xudo xohlasa sifatli va chiroyli videolar qilib borishga harakat qilaman kutib qolinglar yaqinda ishxonamda olingan video chiqadi va o'sha kun qachon montaj tugatgan kunim erta işte, yakshanba kuni tugatishga harakat qilaman montajni chunki birinchi boshlaganimda montajni ozgincha qiynaldim chunki programmani ochdim hech narsa bilmayman u yerda qanaqa ishlashi qanaqa montaj qilishni shuning uchun e, ozgincha ishlab ko'rdim и u proyektni yopdim vaqtinchagi hozir e, толко o'rganyapman programmani ishlashni yaqinda xudo xohlasa o'rganib shu yakshanba kuni yangi videom chiqadi ishxonam haqida yangi effekt yangi anaqalar bilan qanaqa tushuntirsa bo'ladi yangi ko'rinishda yangi ko'rinishda chiqadi shuning uchun kutib qolinglar bugungi videom qisqa bo'ldi uzr haligacha kameraga kem, qarab gapirishni o'rgana olmadim qiyin rosa ну no yaqinda xudo xohlasa hammasiga sekin sekin harakat qilib erishamiz sizlarni qo'llab quvvatlashingiz va layklaringiz like bilan layk like bosing kommentariy qoldiring <laughs> sizlar bilan shu nuqtada xayrlashib qolaman kutinglar yaqinda yangi video yangi formatda sizlarni qo'llab quvvatlashlaringiz bilan biz hammasiga erishamiz xayr salomat bo'linglar